Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Qo'lqop bilan namoz o'qishlik hukmi haqida. Qo'lqop bilan o'qilgan namoz namoz ekanligida, ya'ni namoz sahih bo'lishligida unda hech qanday shubha yo'q. Namoz sahih. Faqat afzali qaysiligida mana bunda ixtilof bor. Bunda ham erkak bilan ayol bir-biridan farq qiladi. Ayol kishining haqida qo'lqop bilan namoz o'qishligida bunda ham hech qanday muammo yo'q. Va bunda kerak bo'lsa, begonalar oldida bo'lsa, qo'lqop bilan namoz o'qisa yaxshi ham. Ammo erkak kishining haqidachi, qo'lqop bilan namoz o'qisa joizmi yo'qmi? Erkak kishi ham agarda uzr uchun qilaydigan bo'lsa joizligida unda ham hech qanday muammo yo'q. Uzr uchun, masalan, qattiq issiqlik sabab inson qo'lini yerga qo'ya olmayapti. Yoki peshonasini yerga qo'ya olmayapti. Qattiq issiq. Yoki qattiq sovuqligi sabab qo'lini yerga qo'ya olmayapti. Yoki peshonasini yerga qo'ya olmayapti. Ana shunaqa paytda hech kim buyurmaydi unga qo'lingni ochasan, peshonangni haligi shapkani yechasan, shuni yerga tegishligi kerak deb aytilmaydi. Chunki sahobalar ham aytishgan. Kunda nusalli ma'a Rasulillahi sallallohu alayhi vasallam. Rasululloh bilan namoz o'qirdik. Agar issiq qattiqlashib ketsa, bir kiyimimizning etagini yoki yengimizni yozib, o'shanga sajda qilardik degan. Fa'ida laymasati ahaduna an yuwakkina jabhatahu min al-ard yabsutu sawbahu fayasjudu alayhi degan. Hadis sahih hadis. Imom Buxoriy, Imom Muslimda kelgan. Birimiz agar yerga peshonasini tegira olmasa, kiyimini yozardi-da, shu kiyimini bir tomoniga sajda qilardi degan. Ya'ni bu joy namoz emas mana, kiyimi. Yenginimi yoki bir etaginimi bir joyini tashlayapti-da yerga issiq qattiqligi sabab o'shani ustiga sajda qilyapti. A mana shu qo'lqop bilan yoki boshidagi bir shapkasida nima farqi bor? Balki ochiq dalil ham kelgan. Sallani mana boshga peshonaga o'ralgan qismiga sajda qilishlik joizligi haqida. Bunga ham dalillar bor. Demak, agar inson mana shunaqangi uzr uchun qiladigan bo'lsa, peshonasiga yopib olganmi shapkani yoki qo'liga kiyib olganmi qo'lqopni, joiz erkakka bo'lsa ham shunaqa qilib namoz o'qiveradi. Yoki haraj bo'lsa ham, haraj degani ya'ni masalan ba'zi insonlar qo'lqop kiyib ish qiladi. U qo'lqopni kiyib yechish qiyin. Bir pas namoz o'qiydi-da turib yana ishini davom ettirish kerak. Ana shunaqa paytda o'qiveradi qo'lqopi bilan. Xuddiki mana oyog'ida mahsisi bilan o'qiveradi-yu. Hech kim oyog'ida mahsisini yechib tashlaydi yoki paypog'ini yechib tashlaydi demaydi-yu. Mana oyog'ida yoki tizzasi ham mana sajdada insonni yerga tegib turadi. Endi hech kim buni tizzangni ochib olgin demaydi-ku. To'g'ri yerga tegsin deb. Ana shuning uchun mana peshona ham qo'l ham tegishi vojib degan gap mana bu to'g'ri emas. Tegishligi yaxshi deyilgan xolos. Masalan Imom Shofiy mazhabida shunaqa so'z bor, haqiqatdan ham inson peshonasi va qo'li ochiq turganligi mustahab deyishgan. Lekin joiz, namoz joiz bo'ladi. Agarchi tegmasa ham, chunki mana oyog'i yopiq o'qisa ham joiz bo'lyapti. Va yana ayollar mana niqob taqqan paytida niqob bilan namoz o'qiveradi. Hech uni niqobini yechib namoz o'qi deyilmaydi. Niqob bilan namoz o'qiganda aslida uni peshonasi tegmaydi. Niqob tagida bo'ladi. Qo'l ham xuddi shunday. Qo'l qop tagida bo'ladi. Bular ham namoz o'qisa bo'laveradi. Lekin bu hojatsiz bo'lsa, avlosi peshona yerga tegishligi, qo'l ham yerga tegishligi kerak. Chunki shunda tavozuliroq bo'ladi. Tavozuli degani ana inson eng sharafli a'zosini yerga tuproqqa bilab, ana shu oyoq osti bo'ladigan gilamga eng sharafli peshonasini surkab, mana shunaqa holatda namozda eng bir tavozu ko'rinadi. Shuning uchun ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qaytarganlar. Kishi namozda o'qiyotganda yoki namozdan keyin shu zahoti peshonasini artib tashlashdan. Nega desa, chunki bu go'yoki takabburga o'xshab qoladi.
sajda qilganda go'yoki peshonam ifloslanib qoldi. Shuning uchun ham endi men tozalab tashlashim kerak degandek qilib peshonasini artib tashlagan odamga o'xshab qoladi. Qaytarganlar, kishi namozni ichida shunaqa qilib peshonasini tozalab tashlashidan ham yoki namoz o'qib bo'lgandan keyin ham to masjiddan chiqmaguncha peshonasini tozalab tashlashdan. Mana shundan qaytarganlar. Vallohu a'lam.